zamonaviy dunyoda noto'g'ri ovqatlanish kabi omillar inson salomatligiga o'zining albatta ta'sirini o'tkazmay qolmaydi. Shu sababli sog'lom turmush tarziga rioya qilish va to'g'ri ovqatlanish madaniyatini shakllantirish bugungi kunning dolzarb muammosi hisoblanadi. Sog'lom turmush tarziga amal qilyapsiz, bolalaringiz amal qilyapti yoki yosh kattalar boshqalar amal qilyapti. Endi amal qilib ham kasallikka uchradi. Endi u sog'lom turmush tarzida yashay olmaydimi? Yashaydi. Nima uchun bo'lish kerak? Endi hamma o'zining sohasidan kelib chiqib gapirsa, eng professional gapirgan bo'ladi. Koloproktologiya yo'nalishi bo'yicha gapiraman. Ya'ni ichak kasalliklaridan keyin sog'lom turmush tarzi qanaqa bo'ladi? Ular chiqib ketadimi? Yo'q, chiqib ketmaydi, diyetasi bor. Umumiy diyetadan bittasi. Ichak kasalliklar hammasi achchiq, sho'r, xom piyoz, xom chesnok, uksusli chesnokli narsalar mumkin emas. Hali zararli odatlardan tashqari. Ikkinchisi, endi operatsiya o'tkazdi. Eng ko'p uchraydigan operatsiya quloq o'ngani appendektomiya. Ya'ni o'sha appendis bo'lib qolgan, o'lchangizni o'zimdan olib tashlagan, endi ularning diyetasi bo'ladi. Uni vazifasi bor edi o'zini. Ya'ni keyinchashni ichak florasini tiklash vazifasi bor edi. Endi shu vazifasini bajaradigan narsa yo'q. Yog'onchida yo'q. Asosiy flora endi yog'onchida bo'ladigan bo'lsa, uni tiklab berish uchun yog'onchi o'zi harakat qila boshlaydi. O'sha uchun ular florasini ko'proq asrash kerak. Biz ko'p eshitamiz, biz bemorlarning murojaatini hisobga olib aytdim, eshitamiz. Ichaklarda shlak bor ekan, o'shani yuvish uchun klizma qildi, 5 marta, 6 marta arashiniya qildi, boshqa qildi. Yo'q. Ichaklar shlagini yuvib tashlash kerak emas. U mikroflora, normoflora deymiz biz tibbiy tilda. Normoflorani asrab qolish kerak. Shuning uchun davolovchi degan 5-6 marta klizma ichaklarni tozalab beradigan u davolovchi xususiyati yo'q u narsani. Qayta immunitet tushirib yuboradi. Sog'lom sizda normoflora bor edi, endi yo'q. Sog'lom inson kelajak haqida o'ylar ekan, xasta bemor esa sog'lig'ini tiklashga vaqtini ajratar ekan. Siz azizlar sog'lom bo'lingki, faqat kelajak haqida o'ylaysiz shunda.